sadistik shaxs buzilishi sadist ya'ni bo'g'adigan havo bermaydigan yashashga qo'ymaydigan ketkizmaydigan tepadigan uradigan ozor yetkazadigan dushmanlashadigan yegan nonini tomog'ida tiqiltiradigan kaltaklaydigan qahrli yovuz yomonlik qilishni ertadan kechgacha o'ylaydigan shaxslar ham bor <laughs> sadistik shaxs buzilishi bu жестокий deymiz ruschasiga o'zbekchasiga yovuzkorlik bilan qahr bilan birovni hayotini rasvo qilish bilan maza qilib yashaydigan inson ayoli bo'lsa ayolini bitta g'i' <muchimus> g'i' gap bilan ham raso qilib qo'yadi urish tepish uyoqda tursin intelligent so'zlar bilan o'yib oladi yuragini shundoq uzib oladi qo'liga berib qo'yadi yashashdan mana shu dunyoda nafas olishdan bezirib qo'yadi uni qarmog'iga faqat mazaxist uchraydi endi unda mazaxistik shaxs buzilishi bunda sadistik shaxs buzilishi shaxs buziluvhi sadistik shaxs buziluvchisi sadistik shaxs buzilishi bor insonlar birovlarga ziyon yetkazadi tanasiga jarohat yetkazadi ruhiyatiga bosim o'tkazadi qo'rqitadi va shundoq ko'rsam ko'zim oldida turadi kechqurun uyg'onib ketaman qo'rqib yashayman ko'rsam qaltirab qolaman bolalarim qaltiraydi o'zim qaltirayman gapi so'zi o'yvolishi urib tashlashi stollarni urishi bir narsalarni otib tashlashi oh umuman ko'tarib bo'lmaydi men o'lgim kelib qoladi to'ygim kelib qoladi ketgim kelib qoladi deydigan shikoyatlarni eshitganmiz bular uh, shaxs buzilishlaridan farqli hammaga ham bu qilig'ini qilmaydi bular tanlab ko'tara odamlarni mazaxistlarni qiynoqlariga chidab nolib nolishi bilan qo'nib yashaydiganlarni o'lja sifatida topib berishadi ular kulishni yaxshi bilishadi ular yuzidagi qahrni yashirishni yaxshi bilishadi ular o'ziga bo'ysunmaganlarni boshqa yo'llar bilan sevgi atamalar yo'llari bilan ham qarmog'iga keltirishadi ular odamlarni ustidan kulishni ularga o'ziga bo'ysunishni maqsad qilishni juda yam yaxshi biladilar ularni to'xtatadigan dunyoda biron narsa bormi bor bor ular to'xtatadigan endi narsa ularni hayotidagi vahima qo'rquv paniskiy atakalar depressiyalarni paydo bo'lishidir boshqasi to'xtatmaydi ularni mazaxastni ham sadistni ham natsistni ham to'xtatib qoladigan bitta ulug' kuch bor yuraginizga qattiq botmasin agar siz shunaqa bo'lsangiz siz davolanishingiz kerak siz qo'rquvdan vahimadan chiqib ketishingiz kerak lekin nima uchun bu joyga kelganingizni va xarakteringizni nimalarni o'zgartirsangiz to'liq yaxshi bo'lib ketishingizni tushunib olishingiz kerak yopishqoq fikrlar ketmaydigan miyada aylanadigan yomon narsalardan <imitation> qutulish uchun sizni xarakteringiz o'zgarmas ekan siz sadistdan qutulmas ekansiz o'zingiz sadistdan qutulmas ekansiz bu kasallikdan qutulmaysiz va ularni yana bir og'riqli nuqtalari shunaqa yashashga majbur ular qachondir ularni hayotida sadizm bo'lgan qachondir bolaligi og'ir o'tgan qachondir ularni tepishgan qachondir ular sochidan yurishgan qachondir ularni polnata sifatida foydalanishgan va ular shuni o'rganishgan endi sizga ular o'sha o'rganganlarini tadbiq qilyapti ammo to'xtatishni yo'li bor ekan ular qo'rquv vahimaga kirishdi ularda yopishqoq fikrlar qiynalishlar depressiya De azobi paydo bo'ldi siz yaxshi yashashga loyiqsiz bu holatdan chiqib keta olasiz xarakter terapiya siz uchun bu kurs albatta sizni yaxshi yashashingizga loyiq yaxshi yashashingizga yordamchi bo'ladigan kurs biz e, mana shu kurslarni siz azizlarimga e, tayyorlar ekanmiz ushbu testlarni ham tayyorladik sizda mana shaxsiy buzilishi bormi sizni to'xtatayotgan shu kasalliklar bormi bizga murojaat qiling va testdan o'ting diagnozingizni sizni ruhiy buzilishlar diagnozini o'zingizda toping so'ngra davolaning qaysi yo'llar orqali xaraktera terapiya kursi orqali to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki hamda to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz raqamiga murojaat qilasiz biz sizning hayotingiz yaxshi bo'lishiga sog'ligingiz ajoyib bo'lishiga xizmat qiladigan mana vakillarimiz psixoterapiya xarakteroterapiya siz uchun bizni youtube instagram telegram hamda doktornuqta uz kanalidan topasiz bizga telegramdan yozishingiz mumkin hamda albatta davolanasiz ushbu tugmachani bosing bizni youtubeda boshqalar ko'rishiga ham erishaylik bizga murojaat qiling